2020-yilgi davlat dasturi tasdiqlandi. Ya'ni ilm, ma'rifat va raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish yilida amalga oshirishga oid davlat dasturi to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi prezidenti farmoni imzolandi. Ma'lumotlarga ko'ra, bu yilgi davlat dasturi 284 ta banddan iborat bo'lib, unda umumiy qiymati 18.2 trillion so'm va 10.3 milliard AQSh dollariga teng loyihalarni amalga oshirish nazarda tutilgan. Bugun studiyamizga taraqqiyot strategiyasi markazi direktori Eldor Tulyakovni taklif etdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shukr. Assalomu alaykum. Avvalo bu yilgi davlat dasturining mazmun mohiyatiga to'xtalsak. Ta'kidlash lozimki, mazkur mukammal tarzda xalqimiz faollari tashabbusi bilan ishlab chiqilgan hujjat juda keng qamrovli hujjat. Sababi birinchi yo'nalish bo'yicha aynan davlat va jamiyat qurilishi bo'yicha bir qator bandlar o'z aksini topgan. Undan tashqari inson huquqlarini kafolatlashga oid, sudlarimizning mustaqilligini yanada ta'minlashga oid bandlar o'z aksini topgan. Undan tashqari uchinchi yo'nalishda bu aynan mana shu iqtisodiyotimizni yanada rivojlantirish, aynan biznes muhitini yanada yaxshilashga oid bir qator bandlar, tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlashga oid bir qator bandlar o'z aksini topgan. To'rtinchi yo'nalishda esa mamlakatimizni aholisini ijtimoiy ta'minoti, ijtimoiy xavfsizligi, ijtimoiy barqarorligiga oid bir qator bandlar o'z aksini topganligini ta'kidlashimiz lozim. Beshinchi yo'nalish esa albatta bu juda keng, sababi beshinchi yo'nalishda mamlakatimizni mana shu xalqaro maydondagi integratsiyalashuvga oid band yoki xavfsizlik bandini aytamizmi yoki ekologiyaga oid hamda millatlararo totuvlik, diniy bag'rikenglikka oid bandlar davlat dasturida o'z aksini topgan. Yana bir e'tiborli jihati mana shu bandlarning albatta amaliyotda joriy qilinishi maqsadida 18 trilliondan ortiq, mana o'zingizlar ham ta'kidlab o'tdingizlar, 10 milliard dollardan ortiq mablag' ajratilayotganligi, bu mana shu har bir bandning amalga oshirilishiga tegishli hisob-kitoblar qilinib, moliyalashtirilishi ta'minlanishidan dalolat beradi. Mana shu davlat dasturi mamlakatimizdagi qanchadan qancha muammolarni hal qilish kerak, bu tabiiy, va aholini qiynayotgan muammoli masalalarni yechimini topishda hujjatda qanday o'z aksini bu vaziyat. Eng avvalo ta'kidlash lozimki, birinchi yo'nalish bo'yicha aynan mana shu masalaga alohida e'tibor qaratilyaptiki, aholimiz ko'tarayotgan masala bo'ladimi, muammo bo'ladimi, u bilan ishlashning alohida bir yangi tizimi joriy qilinyapti. Ya'ni davlat tashkilotlari rahbarlari, xususan mana joylardagi mahalliy hokimiyat rahbarlarining ham bundan keyingi ish faoliyatiga aynan murojaatlar bilan ishlashga doir e'tibori, murojaatlar bilan ishlashdagi samaradorligiga qarab baho beriladi. Ya'ni bundan keyin o'sha rahbarlarimiz xalq qabulxonalari bilan yaqindan aloqaga kirishib, xalq qabulxonalariga kelib tushayotgan mana shu shikoyat bo'ladimi, taklif bo'ladimi, qanday hal qilyapti, natija beryaptimi, yo'qmi, o'z vaqtida samarali hal qilyaptimi, yo'qmi degan bir qator mana shu yangiliklar birinchi yo'nalishda kiritilyaptiki, albatta bundan keyin mana shu aholimizni murojaatlariga bundan ham qattiq e'tibor berilishi va albatta ko'zlangan maqsadga erishilishiga alohida ahamiyat beriladi. Bundan tashqari ikkinchi yo'nalishda inson huquqlarining kafolatlariga oid bandlar o'z aksini topgan. Masalan, bitta mana ta'kidlash lozimki, ma'muriy sudlov tizimidagi o'sha huquqbuzarliklar endi bu yilgi davlat dasturiga asosan jinoyat ishlari bo'yicha sudlov tizimiga olib berilishi, bu o'sha ma'muriy sudlovda ommaviy huquq munosabatlari, ya'ni davlat bilan yoki davlat tashkiloti bilan agar fuqaro o'rtasidagi nizo keladigan bo'lsa, endi bu professional ma'muriy sudlov tizimini biz joriy qilganmiz o'tgan yili. Aynan mana shu tizimda ko'rilishini, ya'ni sudyalarimiz professional tarzda aholi bilan davlat o'rtasidagi munosabatlarda nizo tug'iladigan bo'lsa, mana shu ma'muriy sudlovda yanada o'z vaqtida va samarali ishlashini ta'minlaydi. Yana bir jihat, bu yerda ta'kidlash lozimki, albatta mana shu tadbirkorlikka bilamizki, so'nggi 3 yilda juda katta e'tibor berilyapti. Shu nuqtai nazardan tadbirkorlar huquqlarini himoya qilish bo'yicha ham ikkinchi yo'nalishda bir qator bandlar o'z aksini topgan. Masalan, ijtimoiy xavf katta bo'lmagan bir
huquq qonun buzilishi agar tadbirkor tomonidan sodir etiladigan bo'lsa, aynan bu borada o'sha jinoiy javobgarlikka tortilishini oldini olish, ya'ni bu yerda ko'rib turamizki, tadbirkor riskga borib, o'sha tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanyapti. Orada balkim xato qilish mumkin, lekin mana shuni davlat kechirishi natijasida ma'lum bir jarimalar bilan kifoyalanish buni o'z aksini topmoqda. Bundan tashqari mana ta'kidlash lozimki, aynan mana shu tadbirkorlik tizimini yanada qo'llab-quvvatlash maqsadida litsenziyalar bitta tizimi takomillashtirilib, litsenziya faoliyat talab qilinadigan tadbirkorlik yo'nalishlari kamida 2 barobarga qisqartirilyapti. Ya'ni ko'proq bitta hozir imkoniyat yaratilyaptiki, yanada boshqa qirralar bilan tadbirkorlar endi o'z biznes faoliyatini yuritishi mumkin. Bundan tashqari bitta ta'kidlash lozimki, yana bir soha, bilamiz mamlakatimizni geografik joylashuvi jihatidan bizda mana shu dengizlarga chiqish imkoniyati chegaralangan. Shu nuqtai nazardan bitta davlat dasturida shunaqangi imtiyoz ko'zlanyaptiki, agar mahalliy eksportyorlarimiz chetga o'z mahsulotlarini eksport qiladigan bo'lishsa, havo orqali yoki mana avtomobil orqali mana shu xarajatlarning ham qisman davlat qoplab berilishi ko'zda tutilayotganligini alohida ta'kidlashimiz lozim. Yoshlarimizga oid agar masalalarga qaraydigan bo'lsak, albatta eng katta bir dolzarb masalalardan biri davlat dasturida o'zini aksini topgan bu ham yoshlar ham ayollar masalasidir. Shu nuqtai nazardan mana yoshlarimizga eng avvalo ta'lim berish imkoniyatlari kengaytirilyapti davlat dasturida. Masalan, bu yerda birinchi navbatda davlat tomonidan mana grantlar berish bosqichma-bosqich 2 barobarga oshiriladi, ya'ni 2 barobar yoshlarimiz bu yerda oliy ta'lim olish imkoniyati yaratiladi. Katta rahmat, ishlaringizga omad. Rahmat katta. Dasturimiz esa davom etadi.